Yoshlar kelajak bunyodkori, yangiliklar sari intiluvchi avlod sifatida namoyon bo'lar ekan, ularga nisbatan e'tibor yanada kuchayganini yil nomi ham ko'rsatib turibdi. Yigit-qizlar hayotiga oid barcha yo'nalishlarda ularning intellektual salohiyati, tashabbus va g'oyalarini qo'llab-quvvatlash, muammolari yechimida ko'maklashish borasida amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami kengaydi. 5 tashabbus bilan kelajak sari shiorosida madaniy ma'rifiy tadbir, davra suhbati, sport musobaqalari Yunusobod tumani hududlaridagi yoshlar birlashtirdi. Ochiq va samimiy ruhda o'tgan uchrashuvlar davomida yoshlarning taklif va muammolari tinglandi. Bugunning yoshlari, ular nima o'y-xayol va maqsadlar bilan yashamoqda? Yigit-qizlarni qanday masalalar o'ylantirmoqda? Oldilarida turgan vazifa nimalardan iborat? Ayni jihatlarni to'liq o'rganish va amaliy ko'mak ko'rsatish bugunning dolzarb mavzusi. O'zbekiston mana shu jihatlarga alohida e'tibor qaratib, yoshlarga oid siyosatni yildan-yilga mustahkamlab bormoqda. 2021-yildagi ustuvor maqsad hamda vazifa bu boradagi siyosatni yanada takomillashtirishdir. O'zbekiston yoshlari forumida prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan muhim vazifalarning amaliy natijasi yurtimiz yoshlari kabi Yunusobod tumanining 172178 nafar yigit-qizlari hayotida ham yaqqol aks eta boshladi. Tumanning barcha hududlarida bo'lib o'tayotgan madaniy ma'rifiy tadbirlar, aynan hudud yoshlarini manzilli qo'llab-quvvatlash va ularning kelgusi maqsadlari sari dadil qadam tashlashlari uchun qaratilgan. 5 tashabbus bilan kelajak sari shiori ostida tashkil etilgan tadbirda aynan tumanning 4 ta sektor rahbarlari, turli vazirlik va idoralar, tadbirkorlik subyektlari, korxonalar vakillari mingga yaqin yigit-qizlar bilan uchrashib, ularning muammolarini o'rgandi. Yoshlarni bandligini ta'minlash, kasb-hunarni o'rgatish hamda ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha Yunusobod tumanida amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar aytib o'tildi. O'sha aytib o'tilgan rejalarda aynan yoshlarimizni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan loyihalar bo'lib o'tdi. Sektor rahbarlari Yunusobod tumanida yoshlarni sayyor qabuli hamda uchrashuv madaniy tadbiri ham bo'lib o'tmoqda. Ushbu bo'lib o'tayotgan tadbirda yoshlarimiz murojaat va takliflar bilan chiqdi. Ushbu murojaatlar joyida hal etilish holatlari kuzatildi. Vaqt talab etiladiganlarga esa tegishli mas'ul tashkilotlarga topshiriqlar berildi. Shuningdek, davlat rahbarining joriy yil 15 yanvardagi Yunusobod tumaniga amalga oshirgan tashrifidan so'ng hudud yoshlarining bandligini ta'minlash, tadbirkorlikka jalb etish, ijtimoiy himoyasi bo'yicha respublika ishchi guruhi tuzilib, o'rganishlar boshlandi. Bugungi kunda tumanda 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan 68665 nafar yosh istiqomat qiladi. Bu hudud aholisining qariyb 25% ni tashkil etadi. Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universitetida esa hokim va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Ochiq muloqot shaklida bo'lib o'tgan madaniy ma'rifiy tadbirda tumanning 300 nafardan ortiq yoshlari o'zlarini o'ylantirayotgan masalalar yuzasidan tuman hokimiga yuzlandi. Uchrashuvda qayd etilgandek, yosh avlod milliy va jahon an'analarining vorisi hamda davomchisi sanaladi. Ularning sog'lig'i, aqliy va axloqiy salohiyati, fuqarolik pozitsiyasi, ta'lim, madaniyat, innovatsion sohalardagi bilimlari kelgusi 10 yilliklarning qanday bo'lishini hal qiladi. Shu maqsadda butun respublikamizdan tuzilgan ishchi guruh tuman yoshlarining muammolarini o'rganish natijasida aniqlanayotgan masalalar yuzasidan manzilli dasturlar ishlab chiqilayotgani ta'kidlandi. Mahallamizda hozir bolalarga dars berish uchun ingliz tili, rus tili, arifmetika shu xonalar tashkil qilib, shu mahalladagi yosh bolalarimizni boshlang'ich maktabga tayyorlanadigan bolalarga dars beriladi. Hozir kichkina xona qilib tashkil qildim. Niyatimiz bor, shu tumanimiz bo'yicha shunaqa yaxshi ishlarni rivojlantirib, ko'paytirishga taklif kiritdim. Hamma masalalar bugun ko'rildi. Ijodkor yoshlar madaniy tadbiri tuman yoshlarining iste'dod va salohiyatini to'liq namoyon qilishlar uchun muhim maydon bo'ldi. Unda tumanning bolalar musiqa va san'at maktabi o'quvchilari tomonidan konsert dasturi tashkil etildi. Davlat rahbari tomonidan 2021-yilning yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nomlanishi aynan respublikamizdagi yigit-qizlarning intellektual salohiyatini yuzaga chiqarish, ularning orzu va maqsadlariga ishonch bilan qadam tashlashlari uchun muhim zamin bo'lmoqda. Yunusobod tumanida o'tkazilgan tadbirlar esa rasmiyatchilikdan xoli, yoshlar bilan ochiq va yuzma-yuz muloqotga boyligi bilan ajralib turdi.